Assalomu alaykum. Akalar, sizlar YouTube'dagi Ahmad Jons kanalini tomosha qilyapsizlar. Bugun 6-sentabr 2024-yil. Uchmani yaxshisin, zo'rin-zo'r ekanlar uchmani. Pullarini hamma yo'g'ini aytaman. Videoni shoshilmay ko'ringlar. Narxi 800 ming so'm. Andijon Oltinko'lda. Telefon nomerini yozib qo'yaman. Rasmiy nomer. Telegramdan holatlar telefon qilsanglar ham bo'laveradi. Narini kallasi ketib qolgan ekan, qattigan ekan. Xolos, kallasi ketib tuzalgan ekan. Narini biz garantiyasini olib kelgan ekan, lavziga ishini olib kelgan ekan. Lekin modasini o'zi uchirgan, modasiga garantiya beradi. Oborib uchiraverasizlar. Qanot to'layapti ekan, setra deydigan qanot to'layapti dedi. Bu yog'ini gaplashasizlar. Xohlasanglar, qanot to'lsa uydan uchirib beradi. Xohlasanglar, shu holatiga olinglar. Kelishinglar. O'ta kuchli deyapti modani. Narida ham endi o'zi ko'zi bilan ko'rmaganman dedi, lekin olib kelganman, uchadi deb bergan dedi. Kallasi ketib qolgan ekan, bir partiya ham ikki partiya bol olganman deyapti. Hozir tuxumni quvib yuribdi, yana tuxum qo'yadi deyapti. Uji setra holat deydigan uji qanoti to'layapti dedi. Agar qiziqqanlar bo'lsa, telefon aloqasi ko'rasizlar. Yana shu ma'lumot, endi o'ynab uchadi. Necha soat uchadi, hozir endi uchmayapti dedi. Men sol mana uchadi deya olmayman. Lekin o'ynab uchib o'ta kuchli ekan modani. Modan 200 ming anjon zot. Ko'rib turibsizlar, panjilar ham toza. Chiroyli kaptalar ekan. Bir xil ekan. Mash videosi borligi uchun endi qayta qo'yibdi. Telegramda kanallarimda ham o'tib qo'yasizlar kelar. Telegramda guruhda kanallar bor. Qiziqqanlar bo'lsa o'tib tomosha qilib turaverasizlar.